Ishiga qarang. Murod! Ha! Kelin uydami? Nima desang keyin? Shu to'q so'yaylik. Nima ustimdan kulishga kelding meni? E, nimaga kulaman? Hay mahallada bittasi ana xotining qassob. Endi ishim tushyapti. Xotin, Ha? senga xiyonat qilsam nima qilasan? Chopaman. Yangam qayerdalar? Nima ishing bu? Yaqinda to'yimga uylanaman, shunga mol so'yib beradilar demoqchi edim-da. Ey, nima hammangdan ustimga kulishga kelasanmi? Og'ang o'zingiz so'yib bering bo'lmasa. E, Qondan qo'rqaman. chaqirishadi unda yanga. Dilnoza, qaragan mol so'yish kerak. Xotin, man jonima tegdi. Bir ayol kishiga yarashadigan ish qilsang-da. O'ziz qiling ha, mujik. Man qondan qo'rqaman. Bilaman. Shu uchun o'zim qilyapman-da. Kelin vaqti bormi? Vaqt nima ishing bu? Bachama sunnat to'y qilib o'tirgandim. Hay, mol so'yish kerakmi? Yo'q, sunnat qilish kerak. Jonbek, ket. Ket hozir, ket. Ket hozir o'zing sunnat qilaman, ket.